بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والآقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين حيات مزد شن داي كم سلر بار نهاية إحتياط بول شمس بسري رحمه الله odamlar so'zlarini senga yetkazib turadigan kimsadan ehtiyot bo'l bu kimsa albatta sening gaplaringni ham boshqalarga yetkazishi begumondir ha azizlar odamlarning so'zlarini boshqalarga yetkazib rohatlanadigan toifalar avvallari ham bo'lgan hozirgi kunlarda esa juda ko'payib ketdi bu toifa do'st tutishga umuman noloyiq bo'lib hech qachon samimiy bo'lishmaydi kimlarningdir biz haqimizdagi so'zlarni yetkazar ekan biron so'z aytishimizga mahdal bo'lib turadi aytsak boshqalarga uni ham yetkazishi shubhasizdir imom shofiy rahmatullohi alayhi huzuriga bir kimsa kelib falonchi siz haqingizda nomaqbul gaplarni so'zladi dedi shunda buyuk imom agar rostdan so'zlagan bo'lsa ham buni menga aytishning nima keragi bor u kimsa kamondan menga o'q ok otib ok o'q tegmagan ekan sen o'sha o'qni olib yuragimga sanchyapsan xohlasang tavba qilishing mumkin debdilar ha azizlar birovning boshqa bir inson haqida aytgan yomon gapini o'sha insonga yetkazish o'sha şey inson uchun u gapni qabul qilish naqadar og'ir ish ekanini ko'rdingiz agar biror bir yomon gap egasiga yetib bormasa boshqa bir odam uni yetkazib qo'yishi xuddiki kamondan otilgan o'qni ushlab egasining yuragiga sanchib qo'yish bilan barobar ekan zero insonlar o'rtasida yaxshilik urug'ini sepish kerak insonlarning yaxshi gaplarini bir biriga yetkazish kerak yomon gaplarni emas hattoki dinimizda er va xotinning o'rtasini yarashtirish uchun yolg'on gapirishga ham ruxsat berilgan agar biror bir inson boshqa bir do'sti haqida yaxshi gap gapirmagan bo'lsa uni yaxshi gap qilib yetkazishga harakat qilish kerak yomon gaplarni bir biriga yetkazib insonlarning o'rtasiga adovat urug'ini sepish bu og'ir gunohdir alloh taolo bundan qaytargan har birimiz shunaqa chaqimchi insonlarga ig'vo va fasodlarga yo'l qo'yishidan hazir bo'laylik zotan birovga vafo qilmagan kimsa bizga ham hech qachon vafo qilmasligi shubhasizdir rasululloh sollallohu alayhi va alayhi vasallam tavba eshigi qiyomat kuni va o'lim g'arg'arasigacha ochiqligini aytganlar agar biz o'zimizda shu narsani kuzatgan bo'lsak yoki boshqa bir birodarimizda shu narsalarni ko'rgan bo'lsak darhol tavbaga shoshlaylik yoki tavba qilishga targ'ib qilaylik alloh taolo har qanday gunohlarni kechirguvchidir hayotimizda to'g'ri yashaylik insonlarni o'rtasini yarashtirishga insonlarni qalblariga xursandchilik baxshida qilishga xizmat qilaylik hech qachon boshqa bir insonning gapini boshqa bir insonga yetkazib chaqimchilik qilib insonlarning o'rtasiga adovat urug'ini sochmaylik alloh taolo barchalarimizni to'g'ri yo'lidan adashtirmasin va muhammad va ala alihi va ashabi amoinya arhamir rohimin